Qaysi biri? Bonus. Qaysi biri? Bunisi. Endichi? Shahlo, mingta tanlov qo'ysang ham faqat shunisi. Nima uchun? Chunki birinchi uchrashuvimizda aynan shu atirni sepgansan san. Shuning uchun shu yoqadi menga. Ha, shuning uchun ham aynan shuni заказ qildim, chunki mana eski atirim qolmagan ekan. Kamola opam baraka topsin, Amerikadan yubordi. Siz bu narsani eslab qolganingiz uchun, ya'ni birinchi uchrashuvga ham shu atirni sepib kelganimni eslaganingiz uchun, mana sizga ham Polo. Ha? Ha, siz yaxshi ko'rgan atir. Siz ham bilasiz, esingizda ekan, nima atir ishlatishimni mana. Ha-da, mandan ko'ra Kamola opam esida. Shahlo eringiz Polo ishlatardi, siz Mayva ishlatardingiz. Shuning uchun agar atiringiz qolmagan bo'lsa deb yuboribdilar deng. Kamola opam bilan. Keyingi safar ikkalamiz парочка li soat taqamiz. Shu menga ham viza qilib bersalar, man ham Amerikaga ketsam. Ha, zo'r. Ketardik bo'lmaydimi? Ketamiz bo'lmaydimi? Yana bitta o'zim uxlab ketaman, bitta o'zim uyda yakkaman. Voy, qachon vizam chiqyapti? Qachon man Amerikaga ketyapman? Siz o'zingiz yakka qolib ketyapsiz-da. Ketma. Qoling.